Endigina bizga qo'shilgan muxlislar uchun yana bir bora assalomu alaykum deb Munavvar kun dasturini davom ettiramiz. Eslatib o'taman, bugun Amir Temur shaharchasi va unda qilinayotgan ishlar haqida suhbat olib bormoqchimiz va bunda 9-chi Amir Temur hududiy kengashi raisi va yangi raisi Muhammad Amin Qanatov bizning studiyamizda mehmondalar. Assalomu alaykum Muhammad Amin, studiyamizga xush kelibsiz. Muhammad Amin, sizni Amir Temur shaharchasidagi faol yigitlardan ekanligingizni biz bungacha ham bilar edik. Bu yerga hokim, ya'ni hududiy kengash raisi bo'lib qolishingizning sabablari nima? Buning qanday tarixi bor? Mana shu haqda birinchi bizga so'zlab bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli O'sh shahrini yashovchilari, qolaversa sizlarga kattakon rahmat. Bugungi efirga chaqirib, mana shu biz haqimizdagi ma'lumotlar, yoshlar haqidagi ma'lumotlar qolaversa, mana shu Amir Temur shaharchasi hududiy kengashiga rais bo'lib kelishimiz sabab, avvalambor Allohimga hamdlar aytamiz. Qolaversa, mana shu ozdir ko'pdir O'sh shahar meri Aytmamat Tintvash ushbu yoshlik davrimizdagi qilingan mehnatlarimiz evaziga deb o'ylayman. Yoshlar orasida bo'layotgan siyosatlar, yoshlar orasida bo'layotgan turli xil ishlar, mana shu yutuqlarimizni hisobga olib, mana shu hokimlik darajasiga olib chiqqan mana shu insonlarga kattakon rahmat aytaman. Undan tashqari hozirgi kunga kelib nafaqat yoshlar, ya'ni Amir Temur shaharchasidagi 50 ming yaqin aholisi bilan birgalikda ish olib boradi deb katta umid bilan, shu ishonch bilan shu amalni beribdi. O'ylaymanki, mana shu amaldan foydalanib, mana shu akalarimni yuzini yerga qaratdim deb o'ylayman inshaalloh. Qancha bo'ldi Amir Temurga hokim bo'lib saylanganingiz? O'ylayman, 70 kun bo'libdi. 70 kun bo'libdi. Buni buyog'iga qo'ldan kelishicha elimga xizmat qilib beraman. Endi bizga Amir Temur shaharchasi haqida kengroq bir ma'lumot berib o'tsangiz, ba'zi bir tomoshabinlarimiz balki buni bilmas. Amir Temur shaharchasiga qachon asos solingan, xalqini soni aniq qancha va xalqini aksar qismi nima ish bilan shug'ullanadi, oila boqadi degandek. Amir Temur shaharchasi 70-chi yillardan boshlab Vostochniy, ya'ni O'sh shahrining janub qismida joylashgan. 98-chi yillarga kelib, 1998-chi yillar kelib Amir Temur shaharchasi deb nom berilgan. Hozirgi kunga kelib 2016 yil kelib Amir Temur shaharchasi deb ataladi. Asosan shaharchamiz savdogarlik bilan, asosan haydovchilik bilan, qolaversa o'ziga yarasha bir kasb egalari bo'lib hisoblanadi. Xalqimiz soni aniq nechta? Xalqimiz soni 42700 ta. O'ylaymanki 50 mingga yaqin, yaqinda yana bir ishlar olib boryapmiz. Aniq ma'lumot bo'lishligi uchun harakat qilyapmiz. Demak, o'sha ro'yxatga olinmaganlar ko'p, o'shalar bilan 50 ming, balki undan ham oshiqdir. Oshiqroq. Endi Amir Temur shahri, hayot bor joyda kamchilik bo'ladi. Amir Temur shaharchasida yashayotganlar o'sha men esimni tanigandan beri suv, yo'l masalasini muammo qilib ko'tarib kelishadi. Bu muammolar qanchalik darajada bir hal etildi? Yoki bir oldinga qo'yilgan qanday bir rejalar bor? Shu kungacha bajarilgan ishlar va rejalar haqida. Albatta, har bir o'ylagan niyatimiz boriga shukr qilishimiz kerak. O'ylaymanki, biz ham shu yoshligimizda shu yo'l bilan suv muammosi bo'lib kelganida, endi nasibakan mana shu kunga o'zimiz yetib keldik. O'ylayman, yo'l muammolari kundan kunga, yildan yilga bu yo'l masalalari yechilib kelmoqda. Suv muammosi keladigan bo'lsa, bu suv, obu hayot har bir inson ta'minlanadigan narsa ekan. O'ylayman 2016 yil, 2017 yil mana shu suv muammosini ham merimiz aytganidek 2016 yil kelib turib suv muammosini hal qilib berishga va'da berilgan. O'ylayman niyatimiz to'g'ri qilib mana shu insonlarga ishonch bildirib tursak, suv muammosini ham yechishga harakat qilamiz. Albatta birgalikda, qolaversa o'zimiz xalqimiz, qolaversa mana shu tashkilotlarimiz birgalikda. Hozir o'sha Amir Temur shaharchasida vodoprovod orqali 2 soatdan suv berilardi avval. Hozir ham shunaqami? Hozir xuddi shunday grafik bo'yicha ketiladi suvlar. Ba'zi yerlarga boradi, ba'zi yerlarga turli xil bir sabablar ko'ra borilmay qoladi. Qo'ldan kelishi yo'riga mashinada suvlarni uyushtirib, xalqimizning muammosini qo'ldan kelishi harakat qilib, ushbu yerlarga yetkazib turibmiz. O'ylaymanki,
o'zimiz aytgandek mana shu suv muammosini qo'ldan kelishi harakat qilib xalqimizga yetkazamiz degan umiddaman. Demak, bu ustida ishlar olib borilyapti. İşler olib borilyapti. Endi aholining aksar qismi yoshlardan iborat bo'ladi. Ham yerda yoshlar bor. Yoshlar uchun yaratiladigan, yaratilgan shuningcha va yaratilishi kerak bo'lgan rejadagi ishlar ham, ishlarga ham to'xtalib o'tsangiz. O'ylaymanki, ayrim yoshlarga, yoshlarimizni qiziqqan sohalarga, sohasidagi narsalarga imkonlar yaratilgan. Ayrim yoshlar qiziqqan narsalarga harakat qilyapmiz. O'ylaymanki, yaqin orada sportivni kompleks, yana bu yerda basenlar, turli xil sport tur bo'ylari bo'yicha shu yerga zal solmoqchimiz. Shu harakatidamiz, qolaversa shahar meriyasidan bu narsalar ko'rib chiqarilyapti. Yoshlarimizni asosan muammosi mana shu har xil yo'llarga kirib ketmaslik, yomon yo'llarga kirib ketmaslik, yaxshi yomonni ajrata bilishlik. Sport sohasidan bo'lmasin, ilm sohasidan bo'lmasin, turli xil kasb egalari bo'lmasin, mana shu imkoniyatlarni qo'ldan kelishcha harakat qilib, yoshlarimizga imkonlar yaratib berish harakat qilamiz. Endi o'tgan yili biz Hamidulloh Ismoilov bilan suhbatlashganimizda, o'sha adashmasam 2-iyun kuni suhbatlashgandik. O'shanda FAB militsiya va o't o'chirish punktlari haqida suhbatlashgandik. O'shanda o'sha militsiyaning tayanch punkti qurilyapti degandim. Men yaqinda Amir Temur shaharchasiga bordim. Rostdan ham ikki qavatli katta bir bino qurilib topshirildi. Endi FAB va o't o'chirish punktlari albatta o'sha yerga bir o't o'chiruvchilar anaqasi kerak deyilgan edi. Ona Amir Temur ham katta shaharcha. Bu masalalarda qanday bir o'zgarishlar bor? Jilish bormi? Albatta jilishlik bor. Allohga ming qatla shukr, FAB bo'yicha davlatimiz tarafidan yordam berilgan ushbu poliklinika yangi ta'mirdan chiqdi. Poliklinika topshirildi. Qo'shimcha FAB'imiz ham qo'shimcha berildi. Militsiya xona ham tutib, elga topshirildi. Militsiyalar hozirgi kunda yaxshi ishlar olib boryapti. El bilan birgalikda yaqinda o'zlarining ish choralari bo'ldi. Militsiyaning jasur yordamchilari deb shu yerda yoshlar bilan qanday ishlash, yoshlarning huquqlari, qaysi paytda kim bilan muloqotda bo'lishligi, kimga murojaat qilishligi, undan tashqari o't o'chirishga keladigan bo'lsak, o'ylaymanki 2016-yil, 2017-yilda mana shu o't o'chirish muammosi, mana shu narsani ham oldimizga maqsad qilib qo'ydik. O'ylayman, bu narsani ham amalga oshirib davlatimizga taqdim qilamiz. Yaxshi. Endi bolalar bog'chalari ham yaqin o'rtada bir foydalanishga berildi menimcha. Bolalar bog'chasi keladi bo'lsak, 74-chi bebek baldar bog'chasi ochildi. Mana shu ham 90 o'rinlik albatta bo'ldi. O'ylaymanki, 2016-yilda ham rejamiz bor, yana bir bolalar bog'chasi qurishlikka. Endi hayot bor joyda kamchilik bo'ladi. Nima kamchilik bor? Amir Temur shaharchasida. Amir Temur shaharchasida kamchilik o'ylab qarasak ko'p. Har bir insonda kamchilik bo'lgandek, shaharchamizda ham kamchiliklar ko'p. Buni albatta har bir insondan anket orqali yurgizib, qaysi biri ko'p, qaysi biri kamchilikka tayanamiz, ana shu bo'yicha birgalikda ish olib boramiz elimiz bilan. Kamchilik bor yerda ish ham bor, ish bor yerda kamchilik bor deymiz. To'g'ri. Albatta kamchilik bor ekan deb o'tirib olsa ham bo'lmaydi. Albatta harakat qilish kerak. Harakatda bo'lish kerak. Endi mana hozir global muammolardan biri butun yer yuzi bo'yicha bo'lyapti bu narsa. O'sha yoshlarni diniy oqimlarga, har xil aqidalarga kirib ketishi. Buning uchun yoshlarga bir to'g'ri ma'lumotni islom dinimiz haqida bir to'g'ri ma'lumotlar yetkazish kerak deb o'ylayman. Va o'sha yoshlarni turli oqimlarga kirib ketmasligi uchun qanday bir profilaktik ishlar olib borilyapti? Bu masala bo'yicha yoshlarimiz orasida qolaversa, masjid imomlari bilan birgalikda mana shu asosan mana shu yo'lga kirib ketishlikda har bir inson o'zi dini haqida, ya'ni biz musulmon xalqi islom dini nimaligini bilish kerak avvalo. İslam dinini çukur o'rgangan inson turli xil yomon ishlarga qo'l urmaydi. Hattoki o'zini yaqin do'stiga ham, qo'shnisiga ham qolaversa, bir amalda o'tirgan insonlarga ham bir yomon fikrda, yomon shubhada bo'lmaydi. Chunki bu ilmli inson.
Bu ilimli inson hech qachon xor bo'lmagan, aziz bo'lib kelgan. O'ylaymanki, asosan bu din oqimlarini asosan imom domlalarimiz tushuntirib borib kelgan. Yoshlar orasida bu ishlar ketilyapti. Bu yerdan milisalar bilan birgalikda siyosiy tomonlardan ketyapti. İmam domlalarimiz tomonidan har xil oqimlar kirib ketmasligi uchun dini savollarga din xodimlari javob beradi. Davlat organlari tarafından bo'lsa, davlat organlari tarafından javob olishadi yoshlar. Undan tashqari har bir narsa boshlanayotgan narsa bu oila. Oila muqaddas bo'lgandan keyin har bir oila o'zining farzandi qaysi yo'lga ketyapti, kimlar bilan muloqotda bo'lyapti, mana shu narsani nazorat qilsa o'ylaymanki yoshlarimiz yomon yo'llarga kirib ketmaydi. Yaxshi. Endi chet davlatlarga borib ishlab kelayotganlar soni juda bizni respublikamiz juda ko'p. Amir Temurda ham shunday bir chet davlatlarga borib ishlayotgan Rossiya, Qozog'iston, Janubiy Koreya kabi davlatlarga borib ishlab kelayotgan yigitlar, qizlar soni bormi? Biz ularni anaqa ro'yxatga olib turasizmi, doim ishlab turasizmi ular bilan? Chunki u yerda ham bir noto'g'ri yo'llarga kirib ketmayaptimi? Yaqinda shu bo'yicha ozgina o'zimiz analiz qilib chiqdik. Asosan Rossiya davlatiga ketayotganlar ko'p bo'lyapti. Ayrim sabablarga ko'ra ota-onalarini oldiga ketayotgan bo'lyapti yoki bir ish yuzasidan o'sha yerlarda bir rizq qo'shilgan ekan, o'sha yerlarda ishlab kelyapti. Undan tashqari Janubiy Koreyaga borib ishlab kelayotganlar ko'p bo'lyapti. Qozog'iston davlatida ozchilik burun ko'pchilik tashkil qilardi ekan, hozir Qozog'istonda odam oz. Asosan mana shu 3 ta davlatda. Qolganidan boshqa yerlarda bo'lyapti, ularni aniqlamadik. Masalan, arab davlatlarida bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Birlashgan arab amirligida bo'lishi mumkin. Qayerda bo'lsa ham, ish qilib to'g'ri yo'ldan adashmasdan yursa bizga. Bizning ma'lumotimizga ko'ra, asosan Rossiya davlatiga ketib, Rossiyadan keyin bir oshna oynalar oldiga yoki ota-onalar boshqa yerga jilganda boshqa davlatlarga o'tishi mumkin. Bizning aniq ma'lumotimiz mana shu o'zimiz shaharchamizdagi ma'lumot. Mana shu Rossiya davlati degan Rossiya davlati, Koreya degani Koreya davlati, Qozog'iston degani Qozog'iston. Qolgan ishlarini kerakli xodimlar o'zlari tekshirib olyapti. Rahmat. Qadrli oila jahon muxlislari, eslatib o'tamiz, sizning e'tiboringizda Munavvar kun dasturi davom etmoqda va bugun bizning studiyamizga 9-chi hududiy kengash raisi, ya'ni Amir Temur shaharchasi hokimi Muhammadamin Qanatov bilan suhbatlashyapmiz bugungi dasturimizda va Muhammadamin bilan suhbatlashda davom etamiz. Yana bir bor xush kelibsiz studiyamizga. Muhammadamin, siz bungacha jismoniy tarbiya o'qituvchisi bo'lib ishlagansiz va hoynahoy hozir ham mana shu kasbni tashlagan emassiz degan umiddaman. Mutaxassis sifatida javob bersangiz, yoshlar jismonan sog'lom bo'lish uchun nimalar qilinish kerak va qanday rejalar amalga oshirilyapti? Birinchi o'qituvchilikdan boshlab davom ettirsangiz bo'ladi. Rahmat. Bu kasb halol bo'lib, halollikda bo'lib, o'qituvchilik kasbidan hech qachon ortga chekinmaganman. Jismoniy tarbiyani tanlashimdan sabab asosan yoshlarni sog'lom bo'lishligi. Qolaversa har bir davlatni birinchi bo'lib sport ko'taradi deb o'ylayman. Mana shu sog'lom bo'lishlikka asosan har bir yosh, har bir qiz o'g'il ertalab turib o'ziga yarasha bir jismonan badan tarbiyalar qilishlik, qolaversa vaqtida taom tayyorlanishligi, qolaversa o'zini bir tibbiyotga ko'rsatib, mana shu jismonan baquvvat bo'lishi uchun qaysi holatda o'ziga bir normal holatini bilib olishligi. O'ylaymanki, jismondan bola baquvvat bo'lsa, ham ilmli bo'ladi, ham xalqimizga foydasi tegadi deb o'ylayman. Bu albatta o'qituvchilarning vazifasi deb o'ylayman. O'qituvchilar asosan bu narsani bilishligi kerak bo'ladi. O'ylaymanki, ozdir ko'pdir shu o'qituvchilik kasbimda adashmasam 6-7 yaqin mashhur bir futbolist bo'lmasa dag'i bir futbolchilar yetishtirib chiqdik. O'ylayman, hozir 2 dona bolamiz Qozog'istonda ham o'qib, ham o'sha yerda futbol faolligini davom ettiryapti. O'ylayman, mana shu bolalar yaqin o'rtada o'zimizni Qirg'izistonimizni terma jamoasida kutib qolaman, umid qilib qolaman o'ynashligini. Undan tashqari 5 ta o'zimning shogirdim Rossiya davlatlarida o'qib, o'sha yerda
futbol falan devam ettiriyordu. Hemşe mülakattamız. Öyleyim ben bana şu ülkelerim hem gelip şu Kırgızistan'ımız geleceği için ozları yaş buluşuya karamazdan azdır köptür. Ozunu hissasını hoş edip ümit kılaman. Allah'dan soran kalan şu narsan. Öyleyim ben ki okutuculuk kasıp cüda hem yakşı. Ozum ki yok adı. Hazır künde bana şu yangi lavazım ötkenden beri kısmen yordan bir kelepen asosan işimiz bu tarafta bol kaldı. Hop, endi spor sahasına toxtalsak, so'nggi vaqtlarda o'tkazilgan musobaqalar va muvaffaqiyatlarga ham to'xtalib o'tsangiz. Qanday musobaqalar uyushtirildi? Qayerlarda bo'ldi bular? Asosan shaharchamizda futbol musobaqasini uyushtirdik yoshlar orasida. Mana shu yoshlarda asosan uyushtirishdan maqsad boya ta'kidlab o'tib ketganingizdek, turli xil oqimlarga kirib ketmaslik, vaqtini mana shu sport bo'yicha bilim bo'yicha vaqtini shun bilan to'g'ri sarflash bo'lib kelyapti. O'ylayman, bunday musobaqalar hamisha ko'p bo'lib kelgan, buni bu yog'iga ikki barobar kuchaytiramiz deb o'ylayman. Endi xalqni boshqarish oson ish emasda. Albatta, xalqni tilini topib, u fikri bilan sizning fikringizga to'g'ri kelishi bu qiyin masala. Sizdagi yosh kadr uchun bu qiyinchilik bo'lmayaptimi? Qanday qilib xalq bilan til topishyapsiz? Bizi bir mashhur adibimiz bor. Men toza bo'lsam, sen toza bo'lsang, xalq toza bo'ladi degan. O'ylaymanki, bizning xalqimiz juda ham ziyoli xalq. Shahrimiz eskidan o'sha shahri juda ham bilimli, ziyoli xalq bo'lib kelgan. Xalqimiz bilan ishlash oson bo'lsa ham bo'ladi, qiyin desa ham bo'ladi, lekin o'ylaymanki, boshqarishlik albatta o'zimizga bog'liq, to'g'ri foydalanishlik, har bir insonni, har bir bo'layotgan muloqotda ana shu insonni bir psixologik taraflariga e'tibor berib, ana shu insonlarni berayotgan savollariga vaqtida javob berishlik, ana shularni muammosini olib borishlik bizni vazifamiz bo'lgandan keyin shahar meriyasi tarafidan yordam ko'rsatilgani mana shu insonlar ham bizga yordam beradi. Har bir ish vaqtida bo'lyapti yoki bo'lmayapti. Shu bir turli sabranalarda ham majlislarda bizga yordam beradi deb o'ylayman. Mana hokim bo'lib tayinlanganimga 70 kun bo'layapti dedingiz, 70 kun bo'ldi dedingiz. Mana shu kun, mana shu davr ichida bir noqulay holatga tushib qolgan kunlar bo'ldimi? Qaysidir bir savolga javob bera olmay qolgan kunlar? Noqulaylik albatta har bir insonda bo'lar ekan. Biz yoshlar bilan ishlab, yoshlar tilini o'rganib, mana shu yoshlar bilan bo'lgandan keyin so'ngra 7 yashardan 70 yashargacha degandek katta insonlarni oldiga kirib borganda kattalarcha savol berar ekan, katta ishlarni bir va'da berishga to'g'ri kelar ekan, lekin biz katta ishlar va'da bera olmasak ham mana shu kattalarni savoliga javob berishlik uchun katta insonlarga murojaat qilib mana shu savolga javob berib kelyapmiz. O'ylaymanki, boshqarishlik albatta bu xalqimizni qo'llab-quvvatlashligi, qolaversa shahar meriyasi qo'llab-quvvatlashligi, shahar merimiz qo'llab-quvvatlab berishligi mana shu bizni intilayotgan yoshlarni va bizga berilayotgan imkoniyatlarni to'g'ri foydalanishlik. O'ylaymanki, har bir imkoniyatdan to'g'ri foydalanishlik biz yoshlarning vazifamiz. Demak, har qanday noqulaylikdan chiqib ketyapsiz. Harakat qilyapmiz. O'ylayman, aytib o'tdimki, biz o'sh shahri ziyoli xalq. O'ylayman, bu muammolarni hammamiz birgalikda yechamiz. Yaxshi. Endi mana bizni may oyi respublikamizda bayramlarga boy oy. 1 may mehnatkashlar kuni bo'lsa, 5 may Qirg'iziston Respublikasi konstitutsiyasi tashkil topgan kun, 9 may esa o'sha fashizmga qarshi qozonilgan g'alaba kuni va kuni kecha mana qurolli kuchlar chegarachilar kuni nishonlanib, biz may bilan xayrlashgan bo'lsak, ertaga 1 iyun jahon bo'yicha xalqaro bolalarni himoya qilish kuni bo'lyapti. O'tgan bayramlar qanday o'tdi-yu va ertaga bo'ladigan bayram qanday o'tadi? Amir Temurlik jajib olajonlar qayerlarda dam olishadi? May oyidagi bayramlarga to'xtaladigan bo'lsak, biz asosan 5 may Qirg'iziston Respublikasi konstitutsiya kuniga bag'ishlab yoshlarimiz orasida mana shu savol javob qilganimizda
tikkan institutsiyani bilasizmi? Ozgina o'zimiz yoshlar orasida qolaversa, kattalar orasida savol-javoblar qildik. Ayrim yoshlarimiz savollarimizga to'g'ri javob berishdi. Ayrim yoshlarimiz bilim tufayli ozgina qoqilib qolishdi. Yosh kattalar ham bilar ekan bu narsani. 9-mayga keladigan bo'lsak, g'alaba kuni nishonlagan holatda biz mana shu otalarimiz, onalarimizni tabriklab bordik. Mana shu insonlar qadriga yetishimiz kerak. Mana shu insonlar tufayli vatanimiz tinch, davlatimiz tinch. Shu insonlar bir teshikni o'rnatgan insonlar tufayli biz bularni qadriga yetishimiz kerak, duolarini olib qolishimiz kerak. 1-iyunga keladigan bo'lsak, biz ertaga Amir Temur shaharchasida bolalar himoya qilish kuniga qarata katta bir ishchora uyushtirganmiz. O'ylaymizki, shaharchamizdagi yoshlar mana shu bayramni yaxshi qatnashib, yaxshi o'zlariga bir naf olib ketadi deb o'ylayman. Qolaversa, To'xtog'il bog'ida ham mana shu yoshlarimiz bolalar kuniga katta bir ishchora bo'lib turibdi. Men o'ylaymanki, mana shu ikkala tadbirimizga To'xtog'il bog'i bilan Amir Temur shaharchasiga barcha hamshaharlarimizni taklif qilib ketaman. Farzandlarimizni olib kelib, shu yerda o'ynatib, norasida farzandlarimizni ko'z yosh to'kilmasligi uchun mana shu o'sib kelayotgan go'daklarimizni qadriga yetishlik, mana shularni bir vatanimizga chiroyli tarbiya qilib, mana shunday bayramlarda olib tushib, hozir ko'pdir hissamiz qo'shib qo'yishlik. Bola baxtli bo'lish uchun onasi baxtli bo'lishi kerak, oilada tinchlik bo'lishi kerak. Mana so'nggi paytlarda o'sha oilaviy zo'ravonliklar degan narsa yil boshida bir ko'payib ketdi. Bolalarga bir zug'um qilishlar, umuman ona va bola baxti deganda qanday tushunchaga egasiz va bu kunga yetish uchun o'sha ona va bolani baxtli qilish uchun nimalar qilish kerak deb o'ylaysiz? Ona baxtli uchun bo'lishligi uchun avvalo o'zimiz onani qadriga yetishimiz kerak. Har bir inson tug'ilibdiki, ona dunyoga keltiradi. Jannat onalar oyog'i ostidadir degan so'z ham albatta onalarimizga tegishli. O'ylaymanki, sog'lom bola bo'lishi uchun onalarimiz sog'lom bola tug'ib beradi, sog'lom farzand bo'ladi, sog'lom ulg'ayadi. Sog'lom bo'lgandan keyin mana shu onalarimiz qadriga yetishligimiz, qolaversa tushunib tushunmaslik, biz yoshlar mana shu onalarimiz qadriga yetishlik bizning eng muqaddas burchimiz deb bilamiz. O'ylaymanki, biz ham bir kun kelib ota bo'lamiz. O'ylaymanki, bir kun kelib singillarimiz, opalarimiz ona bo'ladi. Mana shu qadriga vaqtida yetishlik biz burchimiz deb o'ylayman. O'ylaymanki, har bir oilada tinchlik bo'lsa, o'ylayman mana shu onamiz bilan farzandlarimizni baxti deb o'ylayman. Demak, biz nafaqat onalarimizni, singiljonlarimiz, hatto turmush o'rtoqlarimizni ham hurmatini joyiga qo'yishimiz kerak. Shunda ular bizga baxtli kelajak vorislarimizni dunyoga keltirib, tarbiyalab beradi. Shundaymi? Albatta. Endi mana yaqinda maktablarda so'nggi qo'ng'iroq jaranglarda, hamma maktablarda hozir esa imtihon topshirish jarayonlari ketyapti. Amir Temur shaharchasida bu yil nechta o'quvchi maktabni tamomlab ketdi? Amir Temur shaharchasida 600 ga yaqin o'quvchilar bitiruv kechasida qatnashdi. Bu asosan 11-chi sinflar, 9-chi sinflar bilan qo'shadigan bo'lsak, bu yerda 1,5 ming yaqin o'quvchilar bitiruv kechasini nishonlashdi, turli xil bayramlar o'tkazishdi. Biz kutmagan sovg'a qatori uyushtirilgan bayram kechalari bo'lib surpriz. Surpriz bo'ldi. Biz ham o'quvchi bo'lganmiz, biz ham o'sha yerdagi qo'shiqlarni tinglab, o'sha yerdagi ustozlarga bo'lgan hurmatlar, ustozimizga bo'lgan bir she'rlar, qandaydir bir boshqa bir ko'rinishlar bilan juda ham ta'sirlandik. Albatta, har bir inson mana shu maktabda ta'lim olib chiqar ekan, har bir inson yilida bir marta yoki bir hayotida bir marta shu oxirgi qo'ng'iroqlarga qatnashadi. Demak, yaxshi, biz o'sha bitiruvchilarni hammasiga yaxshi parvoz tilaymiz, baland parvozlarga ko'tarilib, yaxshi o'qishlarga kirib, o'z hissasini qo'shadigan umiddamiz kelajakda. Va mana bizni Qirg'izistonimizda taqiqlab qo'yilgan o'sha 27-chi may kuni bizda oxirgi qo'ng'iroq sadolari yangragan bo'lsa, bolalarni dabdabali o'tkazmaslik uchun bu nimalarni, marosimni, kafe, restoranlarga bormaslik uchun, turli kortejlarga chiqmaslik uchun
taqiqlab qo'yilishiga qaramasdan ayrim maktablarda bu qoidaga rioya qilinmagan holatlar yuz berdi. Amir Temurda shunaqa holatlar bo'ldimi, bo'lmadimi? Mana shu qaror kelgandan beri biz Amir Temur shaharchasida bu albatta qonun barcha yerda ishlagandek biz maktab rahbarlarini birgalikda militsiya xodimlarini birgalikda inspektor deb qo'yamiz. Nozir xodimlari mana shu insonlarni birgalikda bolalarni bir yomon yo'llarga kirib ketmasligi, qolaversa o'sha kungi bayramni chiroyli tarzda kutib olishligi, hayotida bir marotaba bo'lishligini shu o'quvchilarga tushuntirishligimiz, kafelarga, restoranlarga bormadi deb o'ylayman. Bizda juda ham tinch bo'ldi. Agar bir boshqa bir yo'llari bo'lganda bungacha xabar yetib kelardi. O'ylaymanki, bizni nazoratimiz kutgandek bo'ldi. Yaxshi o'tdi deb umid qilaman. Rahmat. Endi ko'rsatuvimiz nihoya bormoqda. Shu o'rinda bir oilangiz haqida ham qisqacha to'xtalib o'tsangiz. Qayerda o'qigansiz? Qaysi maktabda o'qigansiz? Amir Temur shaharchasida tug'ilganman. Yoshim 30 da. Men ham shu nomer 1-chi Apofetchenko nomli o'rta maktabida 11 sinfgacha o'qiganman. Turmush o'rtog'im bor, ota-onam bor. Juda ham baxtliman ota-onam borligidan. Qolaversa, shahrimiz tinchligidan juda ham baxtliman. 3 ta farzandim bor. O'ylaymanki, bundan boshqa baxt yo'q deb o'ylayman. Eng kerakligi vatanimiz tinch, oilam tinch, shu tinchlik. Rahmat katta. Endi mana siz o'sha boshqaruv ishida ishlaysiz, siz vaqtingiz ko'p, menda savol ko'p, lekin afsuski sizni bir majlisga chaqirishayotganidan xabarim bor. Shuning uchun ko'rsatuvimizni ertaroq tugatishga harakat qilamiz va so'nggi so'z o'rnida bizni tomosha qilayotgan tomoshabinlarga, balkim sizni tomosha qilayotgan bir do'stlar, jo'ra-jirg'alar bor, umuman xalqqa biz o'zingiz bir tilaklaringiz, yoshlarga bir tilaklaringiz bo'lsa, marhamat, sizga erkin mikrofon. Avvalambor Qirg'izistonimizda, undan tashqari barcha yoshlarimizga, qolaversa ota-onalarimizga birgina tilagim mana shu tinchlikning qadriga yetishlik. Undan tashqari rahbariyatlarimizga salomatchilik tilayman. Undan tashqari mana shu bizni ustimizdagi hokimlarimizga, katta-katta ishlayotgan akalarimizga, ukalarimizga hamisha oilasida tinchlik bo'lishligi, qolaversa yaxshi bir adolat bilan davlatimiz boshqarib elimizga yordami tegib, qolaversa mana shu tinchlikni qadriga yetadi deb umid qilaman. Hamisha davlatimizda tinchlik bo'lsin, o'z shahri o'sib unaversin, hamisha oldilaridan bo'lib yuraylik. Katta rahmat, vaqt ajratib bizni ko'rsatuvimizda ishtirok etib bergan uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Ishingizga omad. Amir Temur shaharchasi gullab yashnasida o'z hissangizni qo'shasiz degan umiddamiz. Keyingi ishlaringizga omad tilaymiz. Rahmat sizlarga ham katta. Rahmat katta. Aziz muxlislar, bugun 9-chi son Amir Temur hududiy kengashi raisi Muhammad Amin Qanatov bilan 42 mingdan ortiq aholisi bo'lgan Amir Temur shaharchasida qilingan va rejada turgan ishlar haqida suhbatlashdik. Intimaqni tomosha qilib boring. Munavvar kun dasturiga esa yakun yasaymiz. Bugun sizlar bilan jurnalist Shavkatbek Umarov, rejissor Edilbek Egamberdi va tasvirchi Ilhom Ibragimov xizmatida bo'ldik. E'tiboringiz uchun tashakkur. Kelasi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.